Bo'pti ona, yaxshi o'tiring, men ketdim. Hay bolam, shoshma. Ha? Labbi. Ishga ketishingdan oldin menga $200 qarz berib ketgan. Qarz? Ha, qarz. Nima qilasiz shuncha pulni? Gapga berishim bor edi, keyin ustimga u bu narsa olsammikin deb o'tirdim. Bo'pti. Qachon qaytarib berasiz? Qaytaraman. Pensiyamdan bo'lib-bo'lib qaytaraman, bolam. Bo'pti. Hozir olib chiqaman. Mana. Saqlang. Vaqtida qarzingizni uzasiz. Kelishdikmi? Albatta qaytaraman. Rahmat, bolam. Yana mana bu pulni ham sizga. Voy voy, buncha ko'p pul nimaga? Men sendan faqat $200 so'ragandim. Bu meni qarzim. Seni qarzing? Bolaligimda kasal bo'lganimda uxlamasdan chiqqansiz, esingizdami? Uyqusiz o'tkazgan tunlaringizni haqqi. Bu pullar shularning bittasiga yetsa koshki edi. Voy bolam, puling o'zingga buyursin. Men mingdan ming roziman. Menga sog' salomat yursang, shuni o'zi katta baxt. Ha, onam. Meni yana bitta qarzim bor. Yana qanaqa qarz? Bu qarzni hali ko'pchilik uzolgani yo'q. Bilasizmi? Menga o'xshagan farzandlar mana shu ikki og'iz gapni aytishga uyalishadi. O'zi ikki og'iz gap. Nima gap? Sizni yaxshi ko'raman degan gap. Mana seni yaxshi ko'raman. Ha, onam. Siz mendan qarz so'rab o'tiribsiz. Aslida haqiqiy qarzdor farzandlar emasmi? O'tinib so'rayman. Mana shu qarzlarimni bo'lib-bo'lib to'lagunimcha, iltimos. Meni tashlab bu dunyoni tark etib qolmang. Bo'pti ona, yaxshi.